Toshkent viloyatining tuprog'i unumdor. Har yili mehnatkash dehqonlar tinimsiz ter to'kib, barakali hosil olishga intiladi. Qolaversa, tomorqachilik ham viloyatda yaxshigina rivojlangan deb qo'rqmay aytish mumkin. Bejiz bu mavzuga to'xtalmadik. Gap shundaki, Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanining Uyg'ur mahalla fuqarolar yig'inida tomorqachilik bo'yicha o'ziga xos maktab yaratilgan. Bu yerdagi ko'plab oilalar kaftdek joydan samarali foydalanib kelmoqda. Mulohazalarimizni muxbirimiz davom ettiradi. Tomorqadan samarali foydalanish, bir qarich yerdan ham unumli hosil olish ko'nikmasi ota-bobolarimizdan qolgan meros desak mubolag'a bo'lmaydi. Buni o'zlashtirgan dehqon o'zini o'zi band qilgan holda ham oilasiga ham bozorni arzon va sifatli qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan ta'minlashga hissa qo'sha oladi. O'rta Chirchiq tumanida istiqomat qiluvchi yurtdoshimiz Hikmatilla Abdurahmonovni ham ana shunday insonlar sirasiga kiritish mumkin. Boisi u tomorqadan yiliga 3-4 marta hosil olib, oilasiga daromad olib kelmoqda. Uyg'ur mahallada 648 xonadon bor, 3100 aholi bor. Uyg'ur mahallaning asosiy faoliyat turi bu xonachilik bo'ladi. Bugungi kunda 200dan ortiq xonalarimiz mavjud. O'rganish natijasida bu yerda asosan xonadonlarda issiqxona qilib, dehqonchilik bilan shug'ullanish ekan. Shu bilan biz ham shunga asoslanib 200dan yaqin issiqxona faoliyat ko'rsatyapti. 60 ta xonadonda issiqxona bo'lsa, hozir biz 2 yildan buyon mana 140 xonadonga issiqxona qurib berdik. Xonamizda hozir aholilar o'zini o'zi band qilib, 1 yilda 40 million 50 million uchun daromad olishmoqda. 140 ta yaqin issiqxona uchun tavsiyanoma berib, 140 tasi ham hozir o'zini o'zi band qilib, hammasi kredit olib, hozir 1 yilda 40 million 50 millionga uchun daromad olmoqda. U 2022 yil o'zi istiqomat qiladigan mahalladagi hokim yordamchisi Ziyodulla Roziqovning tavsiyasi bilan xonadoniga issiqxona qurdiradi. Unga qadar ochiq tomorqada duga shaklida karom, turib ko'katlar yetishtirib, bir hosildan 10 million so'm atrofida foyda olayotgan edi. Hozir esa daromadi 2 barobar oshdi. Albatta, harakatda barakat deb bejiz aytilmagan. Harakat bor joyda hamisha ijobiy natija ham bo'ladi.